uchun rahmat. Fursatdan foydalanib, butun o'zbek xalqini kelayotgan Navro'z bayrami bilan o'zim nomimdan, jamoamiz nomidan tabriklaymiz va sog' bo'lib yursin. Endi o'yin keladigan bo'lsa, haqiqatdan ham ikkita bir-biriga mos jamoa maydonda harakat qilindi albatta. Ikki xil fikr, demakki, birinchi bo'limda Nasaf jamoasi yaxshi harakatlandi va gol urib oldinga chiqib, yana bir ikkita vaziyatlar yaratishdi, yaxshi harakatlanishdi. Birinchi bo'limda bizning o'yinimiz chiqmadi. Kelgan ikkinchi bo'limda biz o'yinni qo'l ostimizga olib, lekin bu yerda yana ikkinchi tarafi bor. Nasaf ham qarshi hujumda o'ynamoqchi bo'ldi shekilli. Lekin ikkinchi bo'limda biz Nasafga qaraganda yaxshi harakatlandi va gol urdi va men o'ylaymanki, bu o'yin qaraydigan bo'lsa Durangga mos o'yin bo'ldi deb o'ylayman. O'sha birinchi bo'lim bilan ikkinchi bo'lim. Yana fursatdan foydalanib Ro'ziqulga sog'lik tilaymiz. O'sha bu chaqirmagan mani futbol tepishga, o'shaning uchun menim oyog'idan jarohat oldi. Hazillashdi. Haqiqatdan ham o'tgan yilgi zaxirada qolgan bo'ldi. Hozir jamoadan 2-3 o'yinchi ketishiga qaramasdan turib, o'sha yerdan o'rnini to'ldirib yaxshi harakatlanishyapti. Shu. Bugungi chempionatda favorit kim deb biladi? Voy, o'zbeklar debdi, zo'r gap bor-ku. Jo'jani kuzda sanaymiz. Kuzgacha vaqt bor. Ungacha yashash kerak. O'shaning uchun men anaqa berish yoqtirmayman, nima deydi. O'zi hech qachon bu futbol kim omadliroq bo'lib yo'qotishlar siz chempionatda oxirigacha yetkazsa, nimaki holingiz ham qolamingiz ham jarohatlar bo'ladi. O'shaning uchun ham men o'ylaymanki 5-6 ta jamoa harakat qiladi o'sha aytganingizdek. Jamoadagi legionerlardan ko'nglingiz to'layapti? Murabbiy hech qachon ko'ngli to'ymaydi. Demakki, ko'ngli to'ldi degan bilan сразу ishlash to'xtatish kerak. Mirjonligi hozirgi tarkib bilan AGMKni xalqaro maydondagi ishtirokini qanday imkoniyatini qanday baholaysiz? Endi nima desa bo'ladi. Tushundim savolingizga. Bizani aprelda Algarafa kutyapti. Lekin maqsad guruh kuch Osiyo ligasiga har bir gamman bu yil orqali tayyorgarlik ko'ramiz. Qolaversa bizda endi chempionat boshlandi. Yaxshi mana shu 4 ta o'yinni o'ynab, keyin Qatarga yo'l olamiz. Algarafa ularda уже 60-70% o'ynagan. Lekin shunga qaramasdan bu bahona emas. O'sha kuni maydonda hal bo'ladi, lekin juda ham qolovimiz Osiyo ligasiga tushishga. Hozirgi kunda qo'l ostimdagi yigitligi ishonaman, nimaki boshqa yana kuchaytiradigan o'yinchi ololmayman. Shu yigitlar bilan harakatlanib, masalan, oldimizga katta maqsadlar qo'yganmiz. Sizda mana transfer oynasi kechagina yopildi. Sizda rejangizda bor bo'lgan, lekin AGMKga olib kira olmagan birorta futbolchi bo'ldimi? Yo, endi bu bu sizning ilojingiz. Meki o'zingiz bilasizlar, bizdan ham o'tgan yilgi jamoadan 9 kishi ketdi. Jamoani tark etdi. Albatta, bunday o'ylab qarasa 50-60 yoki 70% o'zgardi deb aytilgan. O'tgan yilgi o'ynagan yigitlar imkon qadar to'ldirishga harakat qildi. Albatta, rejalarda bor edi. Endi bu sir qovursin. Ochiqlamaysizmi? Yo, foydasi nima endi? Sog' bo'lasizlar. Rahmat. Muvaffaqiyat yor bo'lsin. Doda shunaqa. Yordam bo'ling. Shunaqa kulib yuraver. Charchamang. Sog' bo'ling.